sizlarga bergan papka bor. Shu papkaga kirasizda, ustanovka qilishdan oldin bitta narsani ko'rib olishlaringiz kerak. Sizlarda Windows'laringiz 64 bit bo'lishi kerak. Uni qanday ko'ramiz? Svoystvo qilamiz. Svoystvo qilgandan keyin mana yerda aytadi o'zi. Tip sistema 64 bit. Hozir menda Windows 11, endi bilmadim sizlarda qanaqa. Windows 10 bo'lsa kerak kamida sizlarda. Mana shu 64 bo'lishi kerak. Masa ustanovka bo'lmaydi. X64 mana. Xo'p. Sonki qilishda ustidan bosamiz, ichiga kiramiz. Mana yerda setup degan turibdi. Setup. Ustidan 2 marta bosamizda, agar mana bunaqa chiqsa, tik zapusk qilamiz. English qilishimiz kerak, English International qilishimiz kerak. Prodaljit qilamiz va ozgina kutamiz. Ozgina vaqt olishi mumkin. Shunga e'tibor beramiz. Xo'p, ustanovka bo'ldi. Ustanovka bo'lgandan keyin menda Windows 11 bilmadim sizlarda shunday-chi. Ustanovka bo'lgandan keyin mana yerga tushgan bo'ladi o'zi. Separlajeni bosganmiz mana puskda bo'ladi bu Adobe Premiere. Sizlarda ma'lumotlar chiqmaydi, chunki men buni oldin sonka qilgandim.